Mamlakatda olib borilayotgan barcha islohotlar inson qadri uchun tamoyil asosida tashkil etilgan. Xususan joylarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar negizida ham shu maqsad mujassam. Shu o'rinda aholining telekommunikatsiya, mobil aloqa, teleradio hamda pochta aloqasi sohasidagi masalalar bilan yuqori organlarga murojaat qilish ehtiyoji tug'iladi. Sayyor qabullar esa fuqarolarning mana shu istagini qondirayotgani barobarda ovoragarchiliklarning oldini olish, muammolarni imkon qadar o'z o'rnida va tezkor hal etishda muhim ahamiyat kasb etadi. Asosan yer ostidan o'tgan kabellarimiz, kabel tutunchalarimiz turibdi. Kabel kodlanmasini yozilgan, undan tashqari o'shalarga tabletkalarimizdan qo'yilgan shu 2 metr har o'sha kabel o'tgan nuqtadan 2 metr, 2 metr, 4 metr masofa himoya zonasi hisoblanadi. Raqamli texnologiyalar vazirligi, Navoiy viloyat hududiy shubasi hamda Uskom nazorat inspeksiyasi Navoiy viloyat hududiy shubasi hamkorligida axborot kommunikatsiya texnologiyalari, telekommunikatsiya, mobil aloqa va pochta aloqasi yo'nalishida sayyor qabullar tashkil etib borilmoqda. Xuddi shu kabi navbatdagi sayyor qabul Qiziltepa tumanining Humo mahalla fuqarolar yig'ini binosida bo'lib o'tdi. Sayyor qabulda jami 25 ga yaqin fuqarolar hamda mahalla fuqarolar yig'ini raisi, mahalladagi hokim yordamchisi va yoshlar yetakchisi ishtirok etishdi. Sayyor qabulda fuqarolardan kelib tushgan murojaatlar joyida bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. O'rganish talab etiladiganlari esa belgilangan tartibda ro'yxatga olinib, jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunga asosan o'rganib chiqilib, ijobiy hal etish choralari ko'riladi. Sayyor qabul ishtirokchilariga teleradio eshittirish, radio aloqa, telekommunikatsiya, pochta aloqasi bo'yicha murojaatlar bo'lganda Uskom nazorat inspeksiyasining 1144 raqamli ishonch telefoniga yoki Uskom nazorat aloqa nazorat Telegram guruhiga murojaat qilishlari tushuntirildi. Sayyor qabul davomida 5 ta murojaat kelib tushdi hamda ularning barchasiga joyida tegishli tartibda tushuntirishlar berilib, murojaatlar qanoatlantirildi. Xalqning muammo va murojaatlarini o'rganishga qaratilgan ommaviy sayyor qabullar tumanlar kesimida davom etmoqda. Shohsanam Nimajonova, Sevdiyor Sattorov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.